Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Welcome to the Voice of America. Thank you for being with us. Markaziy Osiyoda internet va ijtimoiy tarmoqlar xususida ilmiy ishlar yozgansiz. Mintaqa bugun tashqi dunyoga qanchalik ulangan degan bo'lardingiz? Well, that really varies country by country. There's different penetration. Mamlakatga qarab turlicha. Qozog'istonda eng yuqori, O'zbekistonda 20% dan oshadi va o'tgan 5 yil ichida internet keng qanot yozdi. Qirg'izistonda ham ancha tez o'syapti. Tojikiston va Turkmanistonda ancha past degan bo'lardim. Afghanistan is very low. Tajikistan is also very low. The Uzbek government recently. O'zbekiston hukumatining bildirishicha, aholining deyarli 3dan 1 bugun internetda. Ishonasizmi bu ma'lumotga? That is close to reality. I really wouldn't know. I don't have a Shahar joylarida internetga kirish imkoniyati kengayib borayotganini hisobga olsak, bu ma'lumot ishonchsiz demagan bo'lardim. O'zbekistonda internet matbuot rivojlanmoqda, albatta bu ko'proq odam global tarmoq kirayotganini ko'rsatadi. 2008-2009 yillardan beri ijtimoiy tarmoqlarda ham o'zbekistonliklar sezilarli darajada ko'paydi. Masalan, Odnoklassniki va Facebookda. Our research shows that ko'pchilik hozir uyali telefon orqali internetga kiradi. Yes. Lekin ular bu yo'l bilan qancha informatsiya olmoqda? Bu borada biror fakt keltirish qiyin, shunday emasmi? I think that's very hard to tell, particularly Masalaning murakkab jihati shuki, odamlar axborotni o'qiyotgan bo'lishi mumkin, ammo bu borada sizga ochiq aytmaydi yoki ko'rayotgan xabarlarning tagida sharh qoldirmaydi. Masalan, ferganews.com da odamlar bir-birini ogohlantirayotgani, tanqidiy fikrlari uchun nishonga olinishi mumkinligi, milliy xavfsizlik xizmati kuzatayotgani haqida nasihat qilayotganini ko'ramiz. Ayrim hollarda hatto odamlar bir-biridan shubhalana boshlaydi. Mana shunday muhitda omma aksariyat hollarda internetda aynan nima qilayotganini ochiq aytishga qo'rqadi. A lot of obviously critical sources of information. Tanqidiy manbalarga to'siqlar qo'yilgan. Amerika ovozi, BBC va Ozodlik qolaversa, ferganews.com ga hukumatlar mana zamonaviy texnologiya hayotimizga kirib kelmoqda deya qanchalik maqtanmasin, ular axborot oqimini cheklamoqda. Blokirovka kun tartibida. We have blockages. Right. I mean, I think that's kind of in keeping with their Albatta, chunki siyosiy mentalitet o'zgarmagan. Muammoni ochiq muhokama qilish, amaldagi siyosatni tanqid qilish aybli ish deb qaraladi. Internet kafelarda siyosiy saytlarga kirmang deya ogohlantiriladi. Lekin texnologiya turmushning ajralmas qismiga aylanar ekan, axborotga nisbatan talab ham oshib boraveradi. With all that new technology that's available. Thank you so much for stopping by. Thank you. O'tgan yilda Vashingtonda Markaziy Osiyo, xususan O'zbekiston, Qirg'iziston va Afg'oniston hamda qo'shni davlatlar xususida yangragan bayonot, fikr va mulohazalar bilan tanishtirdik. 2014 yilda Amerikaning mintaqadagi roli qanchalik oshadi yoki pasayadi, buni faqat vaqt ko'rsatadi. Shunisi ayonki, biz sizga oradagi rishtalar va ular ortidagi omillar haqida ma'lumot berishdi. Bir-biriga bog'lanib ketgan chigal masalalarni tahlil qilishda davom etamiz. Kundalik yangiliklar esa internetdagi sahifamiz va eshitirishlarimizda. Sizga tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilaymiz. Xonadoningizni shodlik va baraka tark etmasin. Xabar bo'lsa, faqat xushxabar bo'lsin. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.